Salom ertakni sevuvchi bolajonlar. Bugungi ertagimiz ona echki va uloqchalar haqida. Kanalimizni yo'qotib qo'ymaslik uchun like bosing va obuna bo'lib qo'ying. Bir bor ekan, bir yo'q ekan. Qadim zamonda bir ona echki va uning 7 nafar uloqchasi bo'lgan ekan. Ular o'rmon chetidagi shinam uychasida mehr oqibatda yashar ekanlar. Ona echki har kuni o'rmonga borar, bolalari uchun shirin o't terib kelar ekan. U yo'lga chiqayotganda doim shunday deb tayinlar ekan: "Bolajonlarim, eshikni hech kimga ochmanglar, ayniqsa bo'riga ehtiyot bo'linglar. U makkor va ovozini ham o'zgartirib meni taqlid qilib aldaydi." Uloqchalar boshlarini chayqab, "Mayli onajon" deb javob berar ekanlar. Bir kuni ona echki o'rmonga chiqib ketgach, makkor bo'ri ularning uyini topib, u eshik oldida turib, onaga o'xshagan ohangda kuylay boshladi: "Bolajonlarim, ochinglar eshikni, men sizning onangizman." Ammo uloqchalar ehtiyotkor edilar. Eng kichigi eshik ostidan bo'rining qo'polligini ko'rib shunday dedi: "Sen ona emassan, onamizning ovozi yumshoq, oyog'i oq edi. Sen esa butunlay boshqachasan." Bo'ri xafa bo'lib bir reja tuzdi. U non yeyib ovozini yumshatdi va yana kuyladi. Bu safar uloqchalardan biri ishonib, eshikni ochib yubordi. Bo'ri ichkariga kirib, uloqchalarni birin-ketin tutib oldi. Faqat eng kichigi pech ichiga yashirinib oldi. Bo'ri esa ularni o'g'irlab ketdi. Bu orada ona echki qaytib keldi. U uyini bo'sh ko'rib yig'lab yubordi, ammo pech ichidan kichkina uloqcha chiqib hamma gapni aytib berdi. Ona echki yig'ini to'xtatdi. Bolalarini qutqarish uchun bo'rining uyiga yo'l oldi. Bo'ri hanuz uxlayotgan edi. Ona echki ichkariga kirib, sekin-sekin uloqchalarni bo'rining uyidan chiqarib oldi. So'ng u katta qulfni olib, eshikni tashqaridan berkitib qo'ydi. Endi bo'ri hech qayerga chiqa olmas edi. Bo'ri uyg'ongach eshikni ochishga urindi, lekin bo'lmadi. Ichkaridan shunday dedi: "Meni chiqar, bu adolat emas." Ona echki esa kulib dedi: "Endi sen o'ylab ko'r, boshqalarga yomonlik qilish qanday oqibat keltirishini." Shundan so'ng ona echki va 7 uloqchasi o'z uyiga qaytdi. Ular yana birga yashay boshlashdi. Quvonchda, mehrda va ehtiyotkorlikda. Va shu kundan boshlab bo'ri hech qachon boshqalarni alday olmadi. Bolajonlar, eshikni har doim faqat ishonchli odamga ochish kerak. Onangizning aytganini esdan chiqarmang. U sizni sevgisi bilan himoya qiladi. Hech kimni tashqi ko'rinishiga qarab ishonmang, chunki makkorlar ham yaxshi ko'rinishga urinishadi. Va eng muhimi, mehr va jasorat har doim yomonlik ustidan g'alaba qozonadi.